Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Urganch shahriда markazda 8 qavatli toza qurilgan domimizni 3 qavatida 120 kvadratlik 3 xona sotib olib birgalikda ko'rib o'tamiz. Bu yon tarafimiz Obozdarab bo'ladi, bu yon tarafimiz Nadmez, Bek do'kon, Mir kafe, Xorazm Palas, Dekan bozor. Saychan bilan tanishaveramiz, yetdik. Yo'lning ustida. Yurtdoshlar, 3 qavatga keldik. Aytib o'tganimiz 8 qavatli toza qurilgan domimizni 3 qavatida lifti ishlab turibdi. Podyezdlarimiz yo'lingizda oyoq tiyib mramorda 3 xonadondan tushgan ekan. Liftimiz ishlab turibdi. 120 kvadrat. Bismillah deb video обзор imizni boshlaymiz. Giraverish прихожий miz keng tushgan. To'g'rimizda санузел, oshxona, katta спальный, zal, yana bir спальный yurtdoshlar. Hamma xonasida balkon bor. Devorlarimiz oppoq шпаклёвка dan chiqib turibdi. Bu yerimiz oshxona bo'ladi. Вешний variantda tushgan. Gaz счётчик larimiz o'rnatilgan. Bu yon tarafimizda ochiq balkon uzinasiga yetgan shuni. Orqani ham girib chiqsa bo'ladi balkondan. Bu yon tarafimiz katta спальный. 120 kvadrat dokumentda yurtdoshlar. Счётчик lar qo'yilgan suvniki, санузел. O'zi 120 kvadratdan katta ekan. Bu yerimiz спальный. Bu yerimiz katta zal. Bu yon tarafimizdan ochiq balkonga ega yurtdoshlar, yo'lning ustida. Lokatsiyamizni yana bir tushuntirib o'taman. Mir kafe, Bek do'kon, Xorazm Palas, Dekan bozor. Bu yon tarafimiz Obozdrav, bu yon tarafimiz Nadmes. Yurtdoshlar, bahosini keladigan bo'lsak, kvadrati 6 million 500 dan. Ekrandagi nomerlarga chiqaverasizlar. Sog' omon bo'linglar, ishlaringiz omad.